shart emas tuman hokimligi kelib mahallada yig'ilish o'tkazishi o'sha mahallani sektor rahbari mahalliy deputati hokim yordamchisi ya'ni mahalla raislari qayerga qarayapti tuproqqola tumanidan toki gurlangacha yangi bozorgacha bo'lgan holatlarda har bir mahalladagi hokim yordamchilarining faoliyati ya'ni mahalliy deputat sektor rahbarlarining faoliyatini ochiqdan ochiq shaffoflik bilan sizlarga yoritishda davom etamiz ko'zi yani. bu yerlar nima betomni quyoshiizda minday kochasi ko'cha boshu bilan yeradilar kecha boshi a yeradi ozga kerakli odamlar odeb qo'yaveradilar beli havoni olib o'tirgan oamni dum suv qiynab uridida qishloq mana sizga obod mahalla hozir bu jarayonlarni ham sizga yoritishda davom etamiz va biz hozirgacha hokim yordamchisini qidirish bilan ovora bo'lyapmiz assalomu alaykum hurmatli haqiqata yo'lda kanalini hurmatli kuzatuvchilari sizlar bilan yana kamina sherjanova quvonchay hurmatli kuzatuvchilar biz bir necha kun oldin qo'shko'pir tumani ko'ktom mahallasida holat yuzasidan mana shu obod mahallaga tushgan mahallaga borib fuqarolar murojaati yuzasidan suhbat qilishga video orqali yoritdik bunga guvoh bo'ldingiz lekin ayni vaqtda mana shu qo'shko'pir tumani matbuot xizmati tomonidan bizga munosabat rasmiy munosabat qoldirilibdi hozir mana shu silkasini joylayman o'zlaringiz guvohi bo'lasizlar bizlar nimalarni aytyapmizki ular nima degan javobni qanday javob berganini o'zingiz guvohi bo'lasiz hurmatli kuzatuvchilar aslida mana shu mahallaga borganimizda ishlar amalga oshirilayotgan jarayonlarni kuzatdik chunki hamma obod mahallasida o'zining mahallasini ko'chasini oldini obod e, qilayotganini guvoh bo'ldik lekin mana shu obod mahallaga tushgan mahallaga aslida qancha miqdorda summa ajratildi yoki summa ajratilgani yo'q lekin biz ko'rdikki o'sha joylarda qumlarni mashinalarda tashalganini bu tashalgan qumlar qaysi pul pul evaziga keldi pul ajratilmagan mahalla deb eshitdik mana shu mahallaga pul ajratilmagan hali obod mahalla boshlangani yo'q lekin pul ajratilsa boshlaymiz degan so'zlarni eshitdik demak bu korrupsiyani ham yang, yangi ko'rinishimi yang buni qanday korrupsion holat deb bilsak bo'ladi obod mahallaga tushgan mahallaga pul ajratilmagan bo'lsa u yerda mahalladan qayerdan kelyapti kum texnika saryalka o'sha texnikani ishlashi uchun mana shu xodimlarni texnika haydaydigan xodimlarning tushliklari qanday bo'ladi buni ham xalq o'z kissasidan qiladimi yo bo'lmasa qaysidir bir rahbariyat bu kumlarni yo bo'lmasa mana shu texnikalarni olib kelyapti qaysi pul evaziga kelyapti qaysi mansabdor manfaatdor bunda hurmatli kuzatuvchilar bizni qiynaydigan global muammo prezidentimiz ishonch beryapti mahalli sektor rahbarlari mahalliy deputatlar mahalla raisi hamda prezidentimiz tomonidan imzolangan mana shu farmonga asosan hokim yordamchi lavozimi joriy qilindi mana shu hokim lavozimi joriy qilingandan keyin mahallalardagi mana guvohi bo'layotganingizdek hokim yordamchilari aslida bu hamma qilish qilinayotgan joriy qilinayotgan rahbariyatlar jalb qilinyapti bitta mahallaga shuncha rahbariyat jalb qilinyapti muammolar qanchalik o'z yechimini topyapti qurilish bo'limining qo'shko'pir tumanining qurilish bo'limining shovvozlari nima ishlar qilmoqda mahalliy deputatlar oxirgi marta qachon yig'ilish qilgan nimaga xalqni bunchalik muammolar o'z girdobiga solgan prezidentimizki xalqim deyapti nima sababdan mana shu mas'ul xodimlar mahallam demayapti sichqon mushuk o'ynashga biz bilan ovora bo'lgan hokim yordamchisi uch soatdir <laughs> mahallada bo'ldikki biz bilan yuz kelishga o'zida bir <laughs> shijoat topmadi nima deb o'ylaysiz bunday holatlarga qanday baho berasizki bunaqangi bo'layotgan <laughs> jarayonlarga hurmatli kuzatuvchilar yana shuni aytib o'tmoqchimanki mana shu bitta mahallaga shuncha rahbariyat ovora lekin natijalardan darak yo'q demoqchiman mana shu mahalla idorasiga borganimizda eng avvalo so'raydigan narsamiz sektor rahbarini kim ekanligi mahalliy deputati kim ekanligini so'raymiz mana shu joyga borgan endi hokim yordamchisini so'rayapmiz lekin o'sha yerda mahalla reisi aytyapti bilmayman deyapti chiqib ketdi deyapti lekin shu yerda deyapti lekin tushunarsiz holat bo'lib qoldi nima sababdan bizdan qochishi mumkin nima sababdan bizni telefonimizga javob bermasdan telefonlarini srazi o'chirib qo'yishi mumkin siz ismoil akani mana shu mahallani faoli ismoil akani o'ylashingiz mumkin ismoil akaga buncha nima nimaga buncha oldiga bloger solib mahallasini ko'rsatyapti deyapt o'ylayotgan bo'lishingiz mumkin u ham bir oddiy inson ismoil aka o'zini mahallasi uchun fidoyi inson chunki shu mahalladagi mahallaning o'sishini mana shunaqangi holatlarni tushunmovchiliklarni oldini olish maqsadida mana shu yerga bloger olib borgan maqsadi aniq prezidentimiz aytyaptiku mahalla bilan bo'ling fuqarolar bilan bo'ling deyapti kuniga ikki uch marta mana shu hokimliklarda majlislar bo'lib o'tadi haqiqatdan tan olish kerak nima sababdan mahallalarda hech bo'lmasa oyiga bir marotaba yig'ilish bo'lmaydi shart emas tuman hokimligi kelib mahallada yig'ilish o'tkazishi o'sha mahallani sektor rahbari mahalliy deputati hokim yordamchisi ya'ni mahalla raislari qayerga qarayapti bularga nima deb baho berasiz faqat asoslanmagan sifralar bilan e, respublikaga jo'natish kimga mantiqli o'rinli bu jarayonlar gapiramiz desak so'zlarimiz ko'p savol beramiz desak savollarimiz birtalaygina lekin prezidentimiz har kuni o'tirayotgan mana shu selektorlarida ta'kidlab o'tyaptilar mahallada ishlanadi mahalla tizimida ishlar olib boriladi jinoyatchilik ham nuroniy ham yoshlar ham ichki ishlar ham barchasi mahallada mavjud mahalladan boshlanadi har bir ish endi hokimiyatga borib eshik qoqib hokimjon sizni majlisingiz qayerda bo'lyapti sizni mana shu xalq bilan mana shu qabullaringiz qayerda bo'layapti deyish manimcha o'rinsiz endi mahallalarda hokimning prezidentning ishongan odami ya'ni hokim yordamchilari bor o'shalar bilan suhbat qilish kerak unaqangi ikki oydan buyon xatlovlar qilinyapti hokim yordamchisi xatlovlar bilan yuribdi degan vajlarni vaj qilish manimcha mantiqsiz bo'lib qoldi besh mingta mana shu besh yuzta bo'lsin yoki besh mingta fuqarosi bo'lsin yoki yetti mingta jon fuqarosi bo'lsin har bir ko'chada bir kun yurganidan bir oy muddatda yo'qlovlarni amalga oshiradi hurmatli kuzatuvchilar har doim ta'kidlab o'taman shu narsalarni har bir murojaatingiz har bir yozayotganingiz respublikaga yozsangiz ham o'zingizni tumaningizga mana shu arizalaringiz kelib tushadi o'zingizni tumaningiz o'zingizni mahallangizga mana shu arizalar kelib tushadi siz prezidentga ariza yozganingiz bilan vazirlikka ariza yozganingiz bilan yoki prezident kelib sizni mana shu arizalaringiz bilan yoki vazirlik kelib ke sizni arizalaringiz bilan arizalar ishlamaydi o'zingizni tumaningiz o'zingizni mahallangizda hamma muammolar o'z yechimini topadi shunday ekan har birimiz o'z haq huquqimizni bilishimiz kerak o'zlarimiz mana shunaqangi jarayonlarni hozir biz ko'p joylarga boryapmiz hokim yordamchilari kim o'zi degan so'zlarni aytishyapti hokim yordamchilari lavozimlari joriy qilinganini ham bilmaydigan mahalla faollari bor mana shu mahalla fuqarolari bor demoqchiman lekin o'zingizni mahalla idorangizga boring o'sha joyda eshigida yozib qo'yibdi falonchi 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 o'zini mana shu kambag'allikdan qisqartirish tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yish ish bandliklarini joriy qilish yo'nalishlari bo'yicha mana shu ishlarni olib boradi hokim yordamchilari xalq bilan birga bo'lishi kerak demak sizni oldingizga kelmadimi hokim yordamchisi siz hokim yordamchisini oldiga boring mahallangizga boring o'z haq huquqingizni biling va nima kerak bo'lsa mana shuni hokim yordamchisidan so'rashingiz mumkin chunki u hokim yordamchisi hokimiyat o'rtasida turadigan ko'prik u borib mana shu jarayonlarni hokimga yetkazadi siz ovora bo'lishingiz ham shart emas biz bilamizki mana shu viloyat hokimi farhod ermanov mana shu yig'ilishlarida ham ta'kidlab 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 o'tadilar har doim mana shu hokim yordamchilarini ish faoliyatlari bo'yicha bularni o'qitish masalalari bo'yicha xalqni ichiga qanday kirish kerakligini har doim ta'kidlab o'tadilar lekin har doimgidek holat mana shu sayyor qabullarda viloyat hokimi farhod Ermanov huzurida bo'layotgan fuqarolarni kuzatamiz demak qanchalik to'g'ri ishlayapti hokim yordamchilari mana shunaqangi so'zlarimiz mana shunaqangi aytmoqchi bo'lgan xalqni qiynaydigan muammolar albatta biz bilan hurmatli kuzatuvchilar bizni kuzatishda davom eting haqiqat yo'lda kanali telegram tarmog'imiz haqiqat yo'lda uz mana shu youtube tarmog'i orqali bizni kuzatishingiz mumkin bizni videolarimizni davomiyligi yana ko'rib borishingiz uchun layke tugmachasini bosib bizga a'zo bo'lib qo'yasiz va kommentariyalarda o'z fikrlaringizni qoldirasiz albatta kommentariyadagi fikrlaringizni har birisini o'zimiz mana shu muntazam kuzatib fikrlaringizni o'rganib xulosa chiqarishda davom qilamiz biz ham hurmatli kuzatuvchilar biz sizlarga xayr deb qolmaymiz ko'rishguncha deb qolamiz qaysidir mahallalardagi murojaatlar bo'lsa mana shu yerda ko'rsatilgan telefon raqamlariga biz bilan bog'lanishingiz mumkin tuproqqal'a tumanidan toki gurlangacha yangi bozorgacha bo'lgan holatlarda har bir mahalladagi hokim yordamchilarning faoliyati ya'ni mahalliy deputat sektor rahbarlarining faoliyatini ochiqdan ochiq açık shaffoflik bilan sizlarga yoritishda davom etamiz biz prezidentimiz blogerlarimiz sog' bo'linglar salomat bo'linglar